Sənin adınız nə sizdir? Şahruh. Şahruh? Şahruh. Şahruh. Şahruh mu? Hə, Şahruh. Şahruh. Şahruh mu? Hə, hə, hə. Toka toğlu sən nəsən? Hə. Ay. Oyun bilan chiqdim. Ana oyunimiz. Ana oyunimiz. Nima qilyapsiz qani? Aytib bering, qayerlarda ko'rdingiz? Yoqayaptimi bu yerdagi bo'lgan narsalar? Ha, yoqayaptimi? Ana keling, keling. Keling, yana, keling, keling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, xush kelibsiz. Otini juda baralla qilib bizga aytib berib, Shahruhsa yo'q, men Shahruh emas, Shahruz deyapti. Ha? Rahmat sizga. Sizni qaro aytib yaratdim. Bolalarga hozir sal oldin yaxshi bo'ldi, yursangiz. Rahmat. Bir tomata qilib o'ynayapti, mana shuni hamma niyatlarim shular sog' salomat bo'lib, siz aytgandek mana shuni yaxshi qilib iloji boricha qani endi imkon ko'proq bo'lsa bundan ham ko'p sharoit yaratsak-da sizlar rozi bo'lsalaring sizlar xursand bo'lsalaring. Rahmat.